Salom qarindoshlar, demilish kuninglar muborak bo'lsin. Bugun biz birlikda Zabur 18-munojatning davomini o'qib chiqaylik. Xudoning yo'li mukammal yo'ldir. Uning aytgan so'zlari haqiqatdir. Panoh izlaguvchilarga Xudo bir qalqondir. Мәңгі бар болғычыдың башқа кімдір Xudo? Игіміздің башқа кім болар құрам таштек баш пана? Xudodur belimni qudratida bağlıg'uchi, yo'limni ayib nuqsonsiz qilg'uchi. Keyikninkidek yugurik qilib u putlarimni, egiz tağlarda ham mazmut turg'izdi meni. Qo'llarimni o'rgatdi u jang qilishga, bilaklarimni tuj o'qyani tortishga. Egam berding manga nijotliq qalqiningni. O'ng qo'ling yo'lab muloyimliqing yuksak qildi meni. Bexatar qilg'ash sen bosqan har bir qadimimni, tiyilmasdan mengib yuraman yo'llarimni. Qo'g'lab yurib tutib oldim dushmanlarimni. Qaytmadim kaynimga yo'qotmasdan ularni. Men ularni yanjivatdim turolmas qayta. Yıkıldı ular putlarımның astığa. Cenge bağladın küş kudret bilen belimni. Baş eğdirdin putlarımga mağa hücum qilganlarni. Çekinişke mecbur kıldın raqiblerimni. Yo'qotdim mağa öş bolganlarni. Ular feryat ko'tarsimu chiqmadi qutqizadiganlar. Noli qilib yalvorisimu javob bermadi Parvardigor. Ezivatdim ularni shamolda ushgan tozandek. Chaylivatdim ularni ko'chadagi patqoqdek. Xalq bilan qarshilashishdan mustasno qilding meni. Bosh qilgan eding meni yod ellarga. Qilmoqda ular mening xizmatimni. Ovozimni anglash bilan bo'ysunar ular manga. Taslim bo'ludi yod ellar shumshiyib oldimda. Jasoratini yo'qotgan yod ellar titirgan holda qo'rg'onlaridan chiqishar. Hayotdir Parvardigor, u qo'ram teshimga aytilsin hamdu sana. Ulug'lansin nijotkorim bo'lgan Xudo. Xudodir qisos ilib berguchi manga. Bo'ysundirg'uchidir xalqlarni qo'l ostimga. Qutqizding meni dushmanlarimdan, ustun qilding manga hujum qilganlardan. Qutuldirding ham zo'ravonlardan. Ey Parvardigor, sana rahmat aytaman yodlar oldida. Madhiya kuyi o'qiyman nomingga. Parvardigor erishtirar o'zi tikligan podshohni ulug' qalbiga. U beg'ishlar mangulik muhabbatini o'zi tanlagan podshohga. Taobat Davud va uning avlodlariga.